Namangan shahridagi Chorsu dehqon bozorida yillardan beri savdo qilib kelgan tadbirkorlar do'konlari 21 iyuldan shahar hokimligi tomonidan hech qanday ogohlantiruvsiz yopib qo'yilishi ortidan g'alayon ko'tardi. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. 100 ga yaqin tijoratchi bilan Namangan shahar hokimligi mas'ullari do'konlarning yopilishi borasida muloqot qilishga uringan, biroq savdogarlarning do'konlarini qayta ochish talabi qondirilmagach vaziyat taranglashgan. Ozodlik suhbatlashgan namanganlik savdogar ayolning aytishicha, norozilikka Namangan shahar hokimiyatining do'konlarni yopish va savdoni Do'stlik hamda Dunyo savdo markaziga ko'chirish qarori sabab bo'lgan. 68-yinchi yildan beri ishlab keladi, o'sha aydagilarni hammasini chiqazib yuborishgan, endi qaytib kelaverishsin deyishdi. Qaytib kirsa endi nima qilamiz, musodara qilamiz chiqasanlar deb. Nima qilishar ekan endi u do'konlar? Yana bitta qo'yishdi. Bu do'konlarni yong'oq, mayiz, quruq mevalar sotishini ham mumkin. Endi hokimiyatdagilar aytishicha ma'lum bir masofada bo'lish kerak ekan bu kiyim kechak do'konlari. Ma'lum bir masofa, bir asnoga pastdagi do'konlarni ham bitta tashlashgan. Lekin sizlarga boshqa joydan joy taklif etayotgan ekan u hokimiyat. Bizga joy taklif etayotgan joylari hammamizga yetmaydi. Magazinlar to'lib bo'lgan edi, hamma ishlayotganlar magazinchilar. Do'stlik bozoridan. Do'stlik bozoridan taklif qilishayotgan. Do'stlik bozor, Do'stlik bozoriga chiqsa edi magazinchilar, chiqsa edi edi magazinlar xususiy ekan, Do'stlik bozoridagi uni svetini davlatdan uzib ketilgan ekan, qarzdor ekan, 1 milliondan qarzi bor ekan svetdan. O'shani to'lashlar, to'lab ishlataveringlar. Degan gap past oldindan svetga 1 milliondan pul ajratyapti. Ey istiqdim. Endi hozir nimani talab qilyapsizlar hokimiyatdan? O'sha hop yormachilarni qo'ymasa, magazinchilarni qo'yib qo'ysin joyiga. Dunyo magazin ochilgan, Dunyo savdo markazi hokimi qo'l ostiladi. Bilmayman, tanish-panishlarimi? O'sha aytuvdirmoqchilar ular. Arendasi polon pul, hamma o'shaga ko'chsin. Ha, necha yildan beri mana shu yerda ishlab kelaman, ishlab kelaverishim mumkinmi? O'shanda endi o'ziga yo'l topdi. Shoppingga ko'chini deydi. Yangi qurildi, 4 etajlimi deydi. Nimaga istamaysiz? Yaxshi-ku bu, yaxshi-ku bu. Yaxshi sharoitlar bo'lsa u yerda, yaxshi-ku. Ye arendasin, arendasi to'rtta qog'ozdan, $400, $500dan kim to'lab ishlay oladimi? Cho'liqqa to'ladimi? Ega arenda puli to'ladimi? Bozor ma'muriyati shahar hokimligining bozorni tartibga solish chora-tadbirlari doirasida kiyim-kechak do'konlari yopilganini tasdiqladi. Ozodlik bilan suhbatlashgan namanganlik boshqa bir tadbirkor shahar hokimligining do'konlarini yopish qarorini prezident siyosatiga zid deb bilishni aytadi. Prezidentimiz bitta ish o'rni yaratgan odamni boshimizga ko'taraman deganlar hokimiyat do'konlarini yopib yuzlab odamlarni ishsiz qoldiryapti deydi. Ismi sir qolishini aytgan namanganlik tadbirkor. Namanganning Chorsu bozorida bundan oldin bozordan quvilgan yoymachilar g'alayon ko'targandi. 18 iyul kuni Chorsu bozorida yoymachilar savdo sotiq qilishga qo'yilmaganiga norozilik bildirib chiqqani haqida Ozodlik xabar bergan edi.